baxt izlagan ayol hikoya erkakning gaplaridagi iltijo ohangi ayolni befarq qoldirmadi ko'zlaridagi mayus umid esa yuragiga olov yoqqanday bo'ldi biroq ta'sirlanganini sezdirmaslik uchun yuzini burdi biror yerda uchrashib gaplashib olsak yaxshi bo'lardi dedi jamoliddin botinmaygina yo'q bosh chayqadi oygul iloji yo'q nega axir taajjublandi jamoliddin hozirgina dil izhorini jimgina tinglagan ayolning birdan keskin javob berishidan ko'rishsak nima qiladi dildan gaplashib olardik aytdimku buning iloji yo'q bosh chayqadi yana oygul ko'zlariga yosh to'lib siz bilan hech qachon yo'limiz kesishmaydi tushuning taqdirimizga yozilmagan birga bo'lish siz nega bunaqa xulosa chiqaryapsiz xudoning ishlari faqat o'zigagina ayonku jamoliddin qizisha boshladi axir men ham sizga uylanishni istayman nahotki haliyam niyatimga shubha qilayotgan bo'lsangiz ishontirish uchun nima qilay hech nima oygul yig'lab yuborishdan o'zini zo'rg'a tiyib turardi yigitning har bir gapi yuragiga nashtardek botardi menga hech nimaning keragi yo'q nega unday deysiz jamoliddin ayolning qo'lidan tutishga urindi lekin u izn bermadi bu dunyoda hammaning baxtli bo'lishga haqqi bor bir marta yanglishgan bo'lsangiz hammaga ishonchingizni yo'qotmang baxtli qilishga imkon bering o'shanda va'dani hamma berishi mumkin oygul bexos o'ylaganini aytib yubordi men quruq va'da bermayapman ishoning yigit uning ko'nglidagi shubhalar sababini anglaganday bo'ldi so'zimning ustidan chiqaman albatta katta gapirmang oygulning ensasi qotdi yigitning va'da ketidan va'da berishida qandaydir sir borday edi yetishib olguncha hammasi va'da beradi keyin boshingga chiqib nega menga ishonmaysiz ko'nglingizni olish uchun nima qilay ayting yigit tiz cho'kib yolvorishga ham tayyor edi menga ko'nglingizdagini ochiqroq ayting iltimos aytadiganimni aytdim oygul tezroq u bilan xayrlashishni iztiroblardan qutulishni xohlar chunki yigit yalingan sari yuragi battar ezilayotgandi endi keta qolay yo'q bunaqasi ketmaydi oygul jamoliddin jon holatda ayolning qo'lidan tutdi iltimos biror yerda ko'rishaylik gaplashib olaylik yo'q demang oygul ikkilanib qoldi u rozilik berishni istardi lekin ko'nglidagi shubhalar ha deyishga qo'ymasdi siz bilan ko'rishishning o'zi men uchun baxt jamoliddin yana otashin so'zlarni gapira ketdi sizni ko'rganimda yuragim to'xtab qolganday bo'ladi hali hech kimni bunchalik yaxshi ko'rmaganman yaxshi deb yubordi ayol uning qistoviga bardosh berolmay xudoga shukur jamoliddinning ko'zlari chaqnab ketdi ertaga fayzda ko'rishsak bo'ladimi faqat ishdan keyin siz qachon desangiz o'shanda yigit e tilla topib olgan gadoydek sevinardi ertaga yana qo'ng'iroq qilaman maylimi oygul bosh irg'adi jamoliddin xayrlashib ketarkan ortiga bir necha marta qarab qarab qo'ydi ayol uning qarashlaridagi mehrli ifodani uzoqdan ham payqadi u meni chindan ham sevadiganga o'xshaydi ko'nglidan o'tkazdi oygul yo'qsa bunchalik kuyunib uchrashishni iltimos qilmasdi meni meniku sevadi deylik lekin qizimni o'z qiziday qabul qila olarmikin bunga kuchi yetmasa kerak oygul nima qilishni bilmas jamoliddinning xatti harakatlari ko'ngliga yoqsa da uning taklifiga rozi bo'lishga ikkilanardi o'zidan ham ko'ra qizi uchun ko'proq tashvishlanardi uning otasiz o'sayotganidan ko'ngli o'ksib qolishidan kuyunardi begona odamning otalik qila olishiga ishonmasdi shuning uchun ham qarindosh urug'lari topgan odamlarning hammasiga rad javob bergan yo'lidan chiqqan yigitlarga ku umuman qayrilib qaramagandi jamoliddin esa u ishxonasiga tez tez hisobot olib kelib turar muomalasi juda yaxshi edi lekin oygul shu paytgacha uning o'ziga boshqacha munosabatdaligini payqamagandi uning o'g'rincha qarab qarab qo'yishlarini tikilib qolishlarini sezmasdi aniqrog'i sezmaganga olardi kunlarning birida jamoliddin yorilib qoldi xotini bilan ajrashayotgani u bilan hech qachon baxtli bo'lmagani anchadan beri uni kuzatib yurishi sevib qolgani haqida uzoq gapirdi o'shanda oygul uning gaplaridan achchiqlanib menga bu gaplarning qizig'i yo'q degandi ammo yigit shu bilan tinchib ketmadi bir necha marta guldasta ko'tarib keldi bayramlarda stoliga sovg'a qo'yib ketdi oygul ularning hech birini olmadi olib uni umidvor qilishni istamadi lekin jamoliddin arzimagan bahona bilan ham uning yoniga keladigan odat chiqardi ayol esa uning maqsadini payqamaganday o'ta jiddiy gaplashar muhabbatdan so'z ochishiga imkon bermasdi ular kechki soat oltida fayz qahvaxonasida uchrashishdi jamoliddin ancha oldin kelib uni kutib o'tirgan ekan oygulni ko'rishi bilan darrov o'rnidan turdi uning o'tirishi uchun stulni surib berarkan kelib meni baxtiyor qildingiz dedi yigitning e bu gapi ayolga erish tuyuldi namuncha suyuladi jamoliddin tovuq go'shtidan tayyorlangan salat kabob salqin ichimliklardan buyurtirdi qo'li ochiqligi yaxshi o'ylardi ayol uning harakatlarini zimdan kuzatib ammo bu vaqtinchalik holat bo'lishi ham mumkin ko'nglingni olguncha odamlar nimalar qilmaydi oygul jamoliddinning gaplarini jimgina tinglardiyu xayolida faqat bir savol aylanardi u mening qizimga otalik qila olarmikan nimalarni o'ylayapsiz juda parishonsiz ajablandi yigit o'zim shunday ayol unga dilidagini aytolmadi nimadan siqilyapsiz bemalol aytavering qistadi jamoliddin yordamim tegsa qizimni o'ylayapman uning ko'zlariga tik qaradi oygul jamoliddinning rangi o'zgargandek bo'ldi ammo tezda o'zini o'nglab oldi qizingizga biror nima bo'ldimi kelajagini o'ylayapman aniqlashtirdi ayol kelajagini yigit uning nima demoqchiligini angladi siz bundan xavotirlanmang hammasi yaxshi bo'ladi qizingizni bag'riga olib mehrini beradigan odam bor oygul indamadi nazarida yigitning gaplarida sun'iylik borday edi nega jimsiz toqatsizlandi jamoliddin ayolning jim o'tirishi norozilikday tuyulardi bilmadim yaxshilab o'ylab ko'rishim kerak dedi nihoyat oygul undan keyin siz hali oilangiz bilan qonuniy ajrashmagansiz ajrashaman albatta ajrashaman jonlandi yigit bundan ko'nglingiz to'q bo'lsin siz rozi bo'lsangiz bo'ldi jamoliddinning shosha pisha aytgan gaplari ayolning qulog'iga kirmadi ko'z oldida sobiq erining qiyofasi gavdalanib sen baxtli bo'lolmaysan deb takrorlayotgandek edi nimaga hamgisiz so'radi yana yigit ayolning kayfiyati tushib ketayotganidan tashvishlanib nimadan siqilayotganingizni ochiq aytavering hech nimadan siqilmayapman oygulning ortiq o'tirgisi yo'q edi tura qolaylik kech bo'lib qoldi jamoliddin uning ixtiyoriga bo'ysunib hisob kitob qildida o'rnidan turdi u oygulni uyigacha kuzatib qo'ymoqchi bo'ldi lekin ayol izn bermadi o'zim yetib olaman yosh qizchi emasmanku dedi de zarda bilan bemalol ketavering ayol avtobusga chiqib joylashib o'tirarkan derazadan jamoliddinning qo'l silkayotganini ko'rib g'alati bo'lib ketdi unga turmushga chiqsam baxtli bo'larmikinman oygul bu haqda o'ylamaslikka urinardiyu baribir o'ylayverardi uning ko'nglini baxtsiz turmushi paytidayoq mahkam yopishib olgan shubhalar tark etmasdi albatta uning ham boshqalardek baxtli yashagisi olijanob erkak bilan hamroh bo'lgisi kelardi yolg'iz farzand bilan o'tib ketishni istamasdi dunyodan biroq jamoliddinning yaxshi yigitligiga shubha qilmasdi oygul ammo uning xotini bilan haligacha qonuniy ajrashmagani qolaversa to'ydan so'ng qiziga qanday munosabatda bo'lishini bilmagani sabab aniq javob aytishi qiyin edi onasining turmushga chiqsang qizing biz bilan qolaveradi sal o'rnashib olganingdan keyin olib ketaverasan yoki biznikida tursa ham bo'laveradi degan gapi qulog'i ostida ketmasdi u erga tegish uchungina farzandidan voz kechishni istamasdi erni deb tuqqan bolamdan kechamanmi nargiza buning uchun meni kechirolmaydiku qizing katta bo'lsa hammasini o'zi tushunib oladi derdi nuqul onasi yo'q bunday xatoga yo'l qo'ysam u meni hech qachon tushunmaydi kechirmaydi ham meni qizim bilan qabul qiladigan odamgagina turmushga chiqishim mumkin jamoliddin qiziga mehr ko'rsatishga va'da beryapti ammo va'da va'daligicha qolib ketmasligiga ke kim ham kafolat bera olardi keyin Oyul turmushga chiqqach yana farzand ko'rsa nargiza o'ksib qolmasmikan jamoliddin boshqalariga mehrini bersa-yu, unga e'tibor qilmasa nima bo'ladi unda oygul o'zini kechira olmaydiku ertasi kuni jamoliddin yana uchrashuvga taklif qildi oygul ishlari ko'pligini ro'kach qilib rad etdi ayolning ko'ngliga yo'l topganiga ishona boshlagan yigit bu javobdan taajjubga tushdi ertagachi ertaga ham iloji yo'q sovuq javob qildi ayol nega axir ishlarim tiqilib yotibdi oygul yana shubhalar to'riga tushib qolgandi bilasiz hozir hisobot davri ko'p vaqtingizni olmayman yalindi jamoliddin o'n daqiqagina aytdimku ilojim yo'q nega unday qilyapsiz oygul haliyam ishonmayapsizmi menga aytdimku xotinim bilan ajrashaman ajrashganingizdan keyin gaplashamiz unda deb yubordi ayol toqatsizlanib axir bu gapdan jamoliddin dovdirab qoldi men buni sud uch oydan so'ng hal qilib beradi yaxshi aytdimku o'shanda gaplashamiz deb mayli sog' bo'ling yigitning javobini kutmayoq go'shakni joyiga qo'ygan oygul to'g'ri yo'l tutayotganiga o'zini ishontirmoqchiday yigitni ayblashga tushdi xotini bilan ajrashmasdan turib menga sevgi izhor qilyapti ko'nglida nima borligini xudo biladi niyati meni ahmoq qilish bo'lsachi qop qop va'da berib jazman qilib olsa yo'q yo'q erkaklarga darrov ishonish kerakmas shunday kunlarning birida oygulga ikki yildan beri moskvada ishlayotgan dugonasi dildora qo'ng'iroq qilib qoldida gap orasida bu yoqqa ishga kelmaysanmi dedi to'satdan tinchlikmi nega ajablandi oygul kutilmagan savoldan qancha oylik olyapsan o'sha ishingda dildora dugonasining javobini kutmayoq gapirib ketdi bu yoqqa ishga kelsang har qalay u bu narsali bo'lib ketarding deyman malakang ham oshadi kelajagingni o'ylashing kerakku bahonada bu yoqlarni ham ko'rib ketasan qizimchi qizingga nima qipti dildora uning dardini his qilolmasdi qizingni oying bilan qoldirasan o'rnashib olganingdan keyin uni ham olib kelsang bo'ladi avval o'zing bu yerning past balandini ko'rgin lekin oygul nima deyarini bilmas dovdirab qolgandi nima lekin shuncha paytdan beri ishlab nima orttirding o'sha zahar boshlig'ingning qovog'iga qarab yurmoqchimisan bir umr koyib ketdi dildora dugonasini bu yerda ishlasang yomon bo'lmaysan qizingning kelajagi uchun un... ham yaxshi pul topganing yaxshi ku keyinchalik o'zingga alohida kvartira olasan bu gaplar oygulning yuragiga g'ulg'ula solib qo'ydi kvartira masalasi uni ham anchadan beri bezovta qilayotgandi ilgari bu haqda o'ylamasdi ammo onasining kun o'tgan sari turmush qurish haqida ko'p gapiradigan bo'lib qolgani kelinining yonida o'zini sig'indiday his qilishi alohida yashashga ehtiyoj tug'dirgandi ammo qanaqa ishda iş ishlayman qayerda turaman sen bu buyog'idan xavotirlanma hammasi taxt ish ham turadigan joying ham kuldi dildora g'ururlanib bizlar bilan bitta kvartirada turaverasan ish o'zingga mos buxgalteriyada oyligi yaxshi yaxshi ishlasang yana oshirib berishadi qachon borish kerak qancha tez kelsang shuncha yaxshi quvonib ketdi dugonasi chunki bilasan ish joyiga ko'z tikkanlar ko'p bo'ladi odam olib qo'yishlari mumkin shuning uchun chaqqon harakat qil bilet olib menga sms yozib yuborsang aeroportda o'zim kutib olaman o'zing bilan faqat eng kerakli narsalaringni ol ko'p narsa olishning keragi yo'q bu yoqda hamma narsamiz bor men hali xo'p deganim yo'qku kuldi oygul dugonasining ishonch bilan gapira boshlaganidan zavqlanib ho'p demay qayoqqa borasan kuldi dildora ham o'z navbatida bunaqa imkoniyat har kuni ham bo'lavermaydiku omad qushi boshga qo'nganda tutib qolish kerak keyin pushaymon qilishdan foyda yo'q yaxshi men ertaga xabar yozaman yangilikni aliya opa xotirjam qabul qildi ammo otasi muhsin akaning jahli chiqdi nima yetmayapti senga u yoqda nima bor ada men ham bolamning kelajagi uchun harakat qilishim kerak otasiga tushuntirishga urindi oygul tanish odamlar bilan ishlayman ishlaymanku o'zingning ishing yaxshi keskin gapirdi otasi ada tushuning men butun umr arzimagan maosh evaziga ishlab yurishni istamayman o'zimni ham maqsad istaklarim bor axir qizishib ketdi oygul kvartira haqida gapirib yubormoqchi bo'ldiyu zo'rg'a tilini tiydi yaxshi yashash uchun yaxshi pul topish kerak men javobimni aytdim u yog'ini o'zing bilasan muhsin aka shunday dediyu xontaxtani bir mushtlab o'rnidan turib ketdi aliya opa qiziga mehr bilan qarab boshini siladi otangga e'tibor berma qizim o'zim tushuntiraman unga sen ham siqilib ketding dildora yaxshi qiz senga yomonlikni ravo ko'rmaydi mayli o'zing xohlasang bor u yoqlarni ham ko'rib kel qizingdan xavotirlanma yaxshi qaraymiz bunga shubham yo'q oyijon yig'lab yubordi oygul onasini quchoqlab unga bor mehringizni beryapsizku shunday qilib oygul moskvada ishlashga qaror qildi dugonasining bir narsali bo'ldingmi degan gapi unga qattiq tekkandi chindan ham shu paytgacha nimaga erishdim hech nimaga u yoqda ishlasam faqat o'zimga yo qizimga emas ota onamga ham yordamim tegadi xona eshigi taqilladi zum o'tmay ichkariga mo'ralagan jamoliddinni ko'rib oygulning vujudini hayajon bosdi uning qo'lida kattakon guldasta yaltiroq qog'oz qutida shokolad bor edi salom yigit ichkariga kirar ekan oyguldan ko'z uzmasdi yaxshimisiz keling stol ustini yig'ishtirayotgan ayol iltifot ko'rsatishni ham istamasdi keldim jamoliddin talmonsiragancha guldasta bilan shokoladni unga uzatdi bu sizga har doim shu guldek ol olmayman. keskin bosh chayqadi oygul unga gapini yakunlashga ham imkon bermay nega yigitning rangi o'zgardi mendan xafamisiz gap sizda emas men ketyapman qayoqqa ketasiz jamoliddin uning taraddudini ko'rib bir nimani tushunganday bo'ldi boshqa ishgami ha boshqa ishga va boshqa davlatga oygulning ovozi titrab chiqdi qanaqasiga jamoliddinning tarvuzi qo'ltig'idan tushib ketdi nega ketasiz men o'z taqdirimni o'ylashim kerak bu yerda meni hech nima ushlab turgani yo'q oygul uning nimadir deyishini yana avvalgidek va'dalar berishini ehtimol ketmang shu yerda qoling sizsiz yasholmayman meni tashlab ketmang deb yolvorishini kutardi jamoliddin butunlay dovdirab qolgan qo'lidagi narsalarni qayerga qo'yishni ham nima deyishni ham bilmasdi ko'pga ketyapsizmi so'radi u nihoyat bilmadim buni vaqt ko'rsatadi har qalay bir ikki yil ishlasam kerak oygul hamon uning og'ziga tikilardi ketyapman deng jamoliddinning tili tutilgandek ayolga mo'ltirab qarab turardi ha ayolning hafsalasi pir bo'ldi ketyapman unday bo'lsa sizga omad tilayman yigit bo'shashib qo'lidagilarni stolga qo'ydida da. tez tez yurib xonadan chiqib ketdi oygul guldasta bilan shokolad qutisini tezda oldi da uning ketidan chiqdi to'xtang yigit umid bilan ortiga o'girildi manavilarni olib keting oygul unga qaramasdan qo'liga tutqazdi xayr jamoliddin ketdi oygul esa eshitishni istagan gaplarini eshitolmay ko'zida yosh bilan xonasiga kirib narsalarini yig'ishtirishni davom ettirdi